Jonim, Shahriyorim, baxtli bo'lgin. Ziyoli bola bo'lgin, chiroyli, nurli, yuzlaring to'niq bo'lsin, mehribonim, kasal bo'lmagin, Shahriyorim. Seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Ukam bilan yaxshi bo'linglar, dadang bilan mani hurmat qilinglar, boy badavlat pullaring ko'p bo'lsin. O'zi yaxshi ko'rgan. Yaxshi ko'rgan. Davlatlaringga borgin, sanam, pullaring ko'p bo'lsin. Mehribonim. Baxtli bo'lishingni ko'ray. Alloh qo'lidan so'rab ketyapman. Ukam bilan baxtli bo'linglar. Iloyim bolalaringni olib, mana nevaralarimni olib shartlarga kelgan, Shahriyorim. Seni yaxshi ko'raman, mehribonim. Baxtimga sog' bo'lgin har doim. Kasal bo'lmagin, chiroyli bo'l. Yomon ko'zlardan o'zi saqlasin. Seni mehribonim. Shahriyor, yaxshi ko'raman seni.